Hamaga salom do'stlarim, PUBG Mobile yangi videosiga xush kelibsiz. Bugun o'yinga yangi bitta bomba yashik qo'shilibdi. Ichida umuman kutilmagan qurollar, skillar bor. Ko'rib shok bo'lasizlar, hali ko'rmagan bo'lsangizlar. Xo'p, yashikka o'tamiz. Mana yashikka kelganimizda bo'ldi. Ana shu kariya qaytibdi bu o'yindagi eng redki oldivi arujat desa bo'ladi. O'yinga bir marta kelgan, juda PUBG da boshlangan payt kelgan. Bu payt uncha UC tashlanmagan akkauntga open case yo donat uncha tushunishmagan, chunki PUBG endi rivojlanib kelayotgan payt bo'lgan. O'sha paytda juda kamchilik mana shuni qurolni chiqarib olishgan mana. Qurolni ko'rinishi buni yashigi boshqa bomba. To'g'risi o'yindagi men eng zo'r yashik deb aytaman. Bunaqa zo'r qilib hali yashik ishlanmagan mana ko'ryapsizlar. Juda kamchilik o'yinchida bor. Mana shu karyak mana shuni qaytarishibdi. Buni red kelligi oldi belli bo'ldi. Mana shu kungacha ekan bo'ldi tugadi. Buni endi ko'pchilik chiqarib olsa kerak. Xo'p. Kill chatini ko'ramiz. Mana kill chati ham mana shu bomba. Hech qanaqa ochgani ham emas, yo'q. O'shirib olishmagan. Joyda zo'r kill chat. Mana shu karyakda men to'g'risi kutib turdim. O'yinga kelsa chiqarib olaman deb. Bugun ko'ramiz, omadimiz keladimi, yo'qmi. Xo'p, undan tashqari M16 bor. M16 ham mana shu bomba. Buni ham 7 levelgacha ko'tarsak bo'ladi, mana yashigi prosta udar. Eski qurollarda mana shunaqa jestli ham bo'lgan. Eski qurollar baribir hozirgilardan ko'ra zo'rroq. Hozirgilar sal oshirib yuborishyapti. To'g'risi kuchaytirishga material yoki usage ko'p ketib qolyapti. Eskilar bunaqa bo'lmagan. Xo'p, AVM bor. AVM yaqin kunlarda kelgan edi. Yaqin kunlarda degani manimcha 5-6 oy bo'lgan bo'lsa kerak. Mana shu AVM o'yinga kelgan edi. Bu ham bomba. AVM ham prosta bomba. Ikki ko'p bo'lgani yo'q edi buni kelganiga. Yana qaytarishibdi. Xo'p, bu o'zini menimcha bir 10-chi marta qaytarishi. Hamma yashikda mana shu o'zidek. Hamma yashikda. Mana o'zim xohlamadim o'zidi, lekin yashik o'chganim sari mana shu o'zi menga ham chiqib kelib qoldi. Mana nima akkauntimda bor. Xo'p, buni ham kelgani ko'p bo'lmadi. Rolni bilasizlar. Scorpion. Buni to'g'risi ana o'yinga birinchi tushgan paytlarim qurol chiqib qolsa o'lib o'tishlari mumkin. Bo'lmasa bu qurolni men o'yin ichida ko'rmaysizlar. Buncha kerakli qurol deb o'ylamayman. Endi skavrotkaga men chiqarmagandim skavrotkani. O'yinga kelsa chiqarib olaman degandim. Chunki buni kilchati bor. Boshqa skavrotkalardan farqi i plus mana shunaqa yashikka aylanadi. Kimni skavrotkada ursalari endi sizlarga asab buzilmaydi, chunki uni urib sizlar unga kubik sovg'a qilasizlar. Xo'p akalar, o'yinga 6 ta qurol kelibdi. Mana shu legendarni turganlari sizlarga 2 marta tushsa 3 ta materialga aylanadi. Mana bu tegida epichni 1 ta dona materialga aylanadi. Plus har 50 ta ochganimizda bu tarafdan material, kraska yoki mana shu qurollardan ham berib turadi. Xo'p, akkauntimizda 16200 UC bor. Hozir ko'ramiz, nechta material, nechta qurol chiqaramiz. Open case omadimiz keladimi yo'qmi, hozir sizlar bilan bilib olamiz. Open case uchta oldi. Mana shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishingizlaringdan chiqmasin. Biz open case boshlaymiz. Xo'p. Bo'lmasa mana shu karyak tushsimizga, karyak. Ichida eng zo'ri karyak menimcha. Karyakka bosib qo'yib, birinchi untalikdan boshlaymiz. Birinchi untalikdan karyak tushsa. Noqas bo'lmagan. Omad. Har doimgidek hech narsa yo'q. Xo'p, garantiyonni SKS tushar ekan. 10 talikda SKS to'g'risi menga kerak yo'q. SKS-ga skin bu. Ani ko'ramiz, 2-chi 10 talik. Xo'p. 20 talikda soch. 20 talikda soch tushar ekan. Mayli. Soch akkauntga yangilik bo'ldi. Menga ko'proq material kerak va vo, mifiga tushdimi? Yo, uchinchi untalikda mifik. Ancha tez ketyapmiz. Bo'sh kelmay ham tushdi. Zo'r. Proti. Yana, bu Garantrion degan. Kostyum mayli, yomon emas bu. Ishlatilmaydi, bir chekkada turadi, lekin baribir chiqqan, yomon bo'lmadi. Mifik men kutmadim, to'g'risi mifik tushish qiyin deb o'yladim, mifik tushirib oldi. Hop, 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 aylanmadı. King untalaymiz. Kuramiz golla. Nechta material, nechta qurol bor ekanman. To'g'risi men akkauntni omadli deya olmayman. Kraska zo'r chiqyapti lekin. Kraska tarafda omadimiz bor. Hop, mana bu taraf to'ldi.
Hozir ключ qilsam, kraska bermasa bo'ldi bo'lar. Kraskadan boshqa nima tushsa ham, roziman. Kraska bermasin. Kraska to'g'risi pul ketgan ekan otga. Xo'p, nimadan? Skorodkadan boshlasa, mayli skorodkani bersin, chunki men uni kelchat qilib olaman, skorodka kerak. Xo'p, bo'lmasa osamiz qani. 1 2 3. Bitti. Vo! Yim 16. Zo'r kerak edi menga akauntga. Chiroyli yim 16. Gap yo'q. Agar yana 1 marta tushirsam, 3ta materialga aylanadi. Davom etamiz, bo'ldi. Hozircha zo'r ketyapti menimcha. Bilim shu ko'rda bo'lsalaring kerak. Kraska bermasin, nima tushsa tushsin bo'ldi. Hop, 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 aylanmadi. Eng untali. Ana. Hiç bir masa var. İşte 6 taça materyal bu sebebi olardı. Bir iki de prolla bu şeyler kuşatır koyuşum kire. Ve adıma düştü. Oh yani imun oldu. Düştü materyaldı yani bolla. Aşı bomba. Aşı bomba. Şu çocuğu gitti. Like boss koyu mesela bu meyde. Bu üçü üçte materyalımız oldu. Ya umit ağımız kanı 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 numara. Şurada adı yana. Ella nasıl ama. Oh yana bitti. Oh bitti materyal. Botlar kestümü. Kire yok. Bolla, yashik. Bilmayman, menga omad beroq tuyulyapti. Bitta material oldi u shuning. Xo'p, endi aylanmayman dedi. Hadi, shuncha narsa berdim. Endi aylanmayman dedi. Xo'p. Tushganida boshqa ham bor edi. Xo'p bo'ldi, mana yana tuldi. Yana bir marta o'zi o'chaman. Yana imon tushsa yana 3ta material degani. Endi bu safar skorodkani bersin, menga rostdan skorodka kerak. Skorodka yo'q, qarab. Avem bor, kauntda avem uncha zarar emas. Skorodkani ber bizga. Nima qilsang qiz, skorodkani ber. Ana. Mana shundan ma o'tirda edim. Kraska beradi, shuncha o'chganimga deb. Mayli, bir marta kraska berdi, endi qaytib kraska berma, yetadi akkauntda, yetarlicha kraska bor. Ya, akalar, sizlarga ham arzon shunday kerak bo'lsa, Telegramdan bizlarga murojaat qilishingiz mumkin. Telegram kanalda men kommentariy qismiga qo'yib qo'yaman. To'g'risi Telegramdan qidirib kanal topa olmaysizlar, chunki 10 ta 15 ta bo'lgan fake kanallar. Men o'zim ham qidirib o'sha kanallarga kirib ketib qolyapman. O'shaning uchun kommentariyga qo'yib qo'yaman pastga, o'sha yerdan o'tasizlar, kechirib ko'ringlar, to'g'ri kanaldamisizlar yo'qmisizlar. Xo'p, biz davom etamiz. Hafta düşürmeyemiz bu olay. Mükemmel kastüm, turta material, immun altı. Yomanda bu mu? Ya bence şu bot kastüm düştü. Mange... Hemen giremez ki bu. Hayta düşüyor tuttu. Skorotkanı ver, skorotka. Brand çoğurunda bu olay skorotka mange. Skorotkanı versin ki... Hayli kastüm düşerim başka mı? Karek skorotka bu olay. Materyalim şu sevim hayli. Çıkar basam bu olay ki lazım. Hop, aylanmadı. King Untali. Yomon boşlamadı. Manimcha. Soch yana tushdi. Material. Yomonmas, yomonmas, yomonmas. Bitta material oldi. Zo'r. Orada shunaqa material tushdirsa ham zarar qilmaydi. Skorodka tushsa bo'lsa kelchatib olaman sразу. Hop, yana 50 ta bo'ldi bu taraf. Xo'p, endi skorodkani bilmasang bo'lmaydi, PUBG. PUBG skorodkani endi chiqarmasak umuman iloji yo'q. Yana kraska berib o'tirma. Skorodkani bizaga ber. Qani? Avem kiremasdan cho, mayli, avem chiqqani ham yaxshi bo'ldi, agar yana bir marta tushsa, materialga aylanadi, mayli, mayli, mayli. Kraskadan ko'ra avem yaxshi. Keyinchalik balkim kuchaytirib qo'yaman. Lekin nimani ko'p xohlasanglar o'sha narsa tushmay qoladi. Xo'p, minutaligimiz. Mayli, hech narsa tushmasin, skorod ko'chsin. Skorod ko'chsin, shuni qo'yib qo'yishim kerak skorodkani. Aylanmayapti. Davay, davay, davay mana skorodkani. Skorodkani ber. King Untalimiz. 16 AVM chiqdi. Agar misol uchun akkauntingiz hali yangi bo'lsa yoki o'yin boshlaganlaringiz uchun ko'p bo'lmagan bo'lsa, mana shu yashik sizlarga zo'r 30 ta qurildi ham arzonga chiqarib olsanglar bo'ladi. Misol, sizlarda AVM bo'lmasa, mana shu yashikdan tushsa
sizlarga ancha arzonga tushgan bo'ladi. Chunki bu qurollar 8 ming yo 16 ming USD ga chiqdi. O'zini vaqtida. Ana endi bitta immun 6 bitta avent tush 6 ta materialga aylansin. Skorotka. Ana kostyum bu yashikka o'zi kostyum qo'yish xato. Kostyum umuman kerak yo'q bizaga. Qizig'i ham yo'q skorotkani bering endi skorotka. Bo'lar. Like bos qilmasanglar bo'lmaydi. Qizi xohlagan skorotka. PUBG. Apsang. Zo'r. Zo'r, zo'r, zo'r davom etamiz. Bo'ldi, endi hech narsa kayfiyatimiz tushirolmaydi. Skorotkani chiqardi. Nima tushsa tushsin endi. O'tdi kimi tushadimi? Klassika tushadimi? Tushsin. Qarayaptiman, keyinroq ham chiqarib olaman, lekin skorotka kerakdi menga. Xo'p, aylanmayapti. Ani o, 3 ta material. Bomba. Prosta bomba bo'ldi. AVM tushdi, 3 ta material. Manimcha bir 8 ta material chiqardi. Yashik bomba, prosta udar yashik ekan. Manga yo'q. Osams. Xo'p, 100 ta tugaguncha ochaman, keyin oxirida garantiyam deb bu yashikdan o'shani o'chib olamiz. Mayli, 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 kostyum. Ara orada tushib tursin, mayli, mayli. Shuncha xohlagan narsamiz tushdi. Bitta kerak qoldi, bo'ldi bo'ldi. Boshqa hamma narsani chiqardik. Xo'p, Yusi ozgina qoldi, yana 3 ta 10 ta o'tganimdan keyin Yusi tugaydi. Buramiz nechta material beradi, boshqa narsa endi qolgani komandamizga bog'liq. Qidvar ekan bir marta. Yo'q, foydasi yo'q ekan. Adashmasam, bundan keyin yana bitta 10 taliga yusi bor, undan keyin. Ishimiz ustigada chiqqan narsalarni ko'rib chiqamiz. Va vay, yana bo'sh kiyim tushdi-da. Shularni o'rniga qariyak immun olib tushib turganda 3ta 3ta materialga aylanib turardi. Xo'p, bo'ldi, yusi tugadi. Yashikdan 2 marta o'chalamiz. Mana yashik 100 bo'ldi. O. İn kirli narsani chiqarib oldi. Bitta kerak bo'ldi. Kerak hozir tushmasa ham men chiqarib olaman keyinchalik. Muammo yo'q. Mana shu 2 tali material bilan, AVM yo immun 6 tushsin, mayli yashik bilan yaxshi xayrlashamiz. Nasriyadan tushirmasdan. Va do'stlar, kerak tushdi. Bomba. Prosta bomba. Kerak. Gap yo'q. Hamma narsam oldi. Yashikdan xohlagan hamma narsamiz oldi. Endi immun 6 kerak yo AVM. Tushsin bo'ldi. Kerak yo'q. Menimcha bunaqa zo'r open case o'zim akkauntimni anchadan beri qilmagan bo'laman va bitta material zo'r. Yomon demayman, zo'r bitta material tushdi. Vashche bomba bo'ldi bo'ldi. Open case men o'zim uchun akkauntim uchun zo'r bo'ldi. Sizlar ham shu foydasizlar deb o'ylayman. Hozir ko'ramiz. Akkauntda nechta material bor? Endi oldinroq material bor edi akkauntda. 12 ta material bor ekan. Adashmasam 8 ta yo 9 ta material chiqarib qo'ydi. Akkauntda 3 ta yo 4 ta material bor edi, aniq esimda yo'q. Muhimi hozir 12 ta materialimiz bor. Kam bo'lishi mumkin emas. Mifik kostyumni chiqardi. Kostyum ko'rinishi yomon emas. Menga yoqdi kostyum ko'rinishi. Sochli bo'sh kiyimi hamma narsasini ham qo'shib chiqardik. Bundan tashqari yana bunaqa kostyumlar bor. Bularni to'g'risi ishlatmasam kerak yo'q, bu kostyum chiroyliroq. Masalan ishlatsa bo'ladigan kostyum yo buni men ishlatmayman to'g'risi. Bu kostyum normal ekan. Xo'p, keyin mana bo'sh kiyimlar. Bunaqa salla, keyin soch. Go'yam. Yaxshi, immun 6 ga bunaqa skin chiqdi. Buni men kuchaytirib olaman, chunki arusha prosta bomba. Hozir o'zimda bunisi bor. Xo'p, bundan tashqari yana nimalar chiqdi? Bu tarafdan karyak. Menda mifik karyak ham bor edi, lekin bu ham zo'r. Klassini ham kuchaytirib qo'yaman. Xo'p, yangicha AVM chiqdi. Bu ham oddiy AVM emas. Rolli turadi bu ham. Xo'p, SKSga oddiy skimini 6 ta chiqdi. Endi bu tarafda yana
Naka skin mayla bunu. Skin kire yok. Muhime bolla. Skorotke. Skorotke muhime de kill chatli hozir buni men kuchaytirib qo'yaman. Bende ritkim naka skorotke bor muzli. Endi menimcha uni undan mana shu bo'lsa kerak. Xo'p. Endi laboratoriyaga o'tamiz. Skorotkaga nechta material kerak? Xo'p, bitta material, yana bitta. To'rtta bor, yo'q, to'rtta material kerak ekan bular. Kelchatga to'rtta ona. Xo'p, 2 level qilamiz. 3 level. Va kelchat. Zo'r. Obshiy 6ta level ekan. Bunaqa bo'lsa, tilla rang bo'lar ekan. Xo'p, keyin yashigi bunaqa kubokka aylanar ekan. Skvortga kubokiga. Xo'p, materialim yetadi. Kaskamam yetadi, lekin kelchatgacha hozircha menga yetib turadi. Skarel bor. Mana shu skarelni men mifik qo'yaman. Bo'lsa skareldan mifik qildi, bitta dona material qoldi. Endi bunga qo'shib skorotkani full qilib olaman, bo'ldi. Hozircha mana shular yetadi. Skorotkani mana shu ko'rinishi ham yomon emas, tillarang bo'lmasa ham. Mana shu ko'rinishi menga ko'proq yoqadi, tillarangdan ko'ra. Qarak qurilgan ham qarab o'tib ketaylik. Hop. Qarak mana ko'ryapsizlar, lednikdan keyin kelgan qurol. Agar adashmayotgan bo'lsam. Xo'p, yo'q, lednikdan keyin emas, o'yinga 5-chi kelgan qurol ekan. O'yinga 5-chi kelgan qurol. Ko'pchilikda yo'q, endi mana manda bor, sloping sizlarga ham chiqadi, red keligi qolmadi buni ham. Lekin kill chat ko'rinish prosta bomba. Yashik chiqaringlar, yashik zo'r ishlangan. Yashik udar ishlangan. Zo'r. Bugungi videoni ham oxiriga keldik do'stlar, video sizlarga yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lish istaringdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.